Tashaydi qilish umuman qiyin, murakkab narsa emas. Bir sulov yaxshilab tortib olib, mana o'ngga, chapga, tepaga, pastga qilib olib ketiriladi. Sababi bu andavalarimiz uni silliqlab beradi. Devordagi teksturalarni ham o'zini holatiga, kam-ko'stlarga mana to'g'rilab beradi. Mana ko'rayotganingizdek отражать beradi. Shu narsalarga qochirib beradigan narsa bo'ladi mana. Kimga qanaqa o'ng kelsa xuddi shunaqa, mana kimgadir 8 qilib qilishadi, kimdir yumaloq qilib qiladi. Mana yumaloq qilganda ham chiroyli chiqadi, mana ko'rayotganingizdek. Bir xilda bo'lib hammasi fon. Hammasi xuddi shu holatda ketaveradi, mana o'ngga, chapga, tepaga, pastga. Mahsulotga ham bog'liq, lekin yaxshi mahsulot ishlatsa, xudo xohlasa, gul ancha chiroyli chiqadi. Teksturalar ayniqsa. Bizni mahsulotlar xudo xohlasa koronani mahsulotlari yaxshiligi uchun mana aytgan joylariga boradi inshaalloh. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana hammasi realniy, hech qanaqa montaj, boshqa narsasi yo'q. Silliqligi вообще gap bo'lishi mumkin emas. Mana.